Şu huyu bölüş gerek. Kelly. Bu Şırın'ın huyu mu? Şırın? Kim o Şırın? Tanımıyım onu. Benim ismim Zuhra. Şırın beni dükkanım buladı. Bir hafta oldun gaplashgandik. Keyin telefonumga cevap vermeyi koydu. Uyunga boraman degandim. Bu Şırın'ın huyu emas mı? Yok, bu huyu benim huyum. İsmim Yigitali. Telefonumga manzilini yuborgandi. Bu 17-chi uymi? Balkim adashgandir. Shunaqa shekilli. Bu yerda birorta mehmonxona bormi? Yo'q, bu yaqin atrofda yo'q. Siz hozir shahar chekkasidasiz. Shahardan 14 kilometr uzoqda. Haligi taksi qanday qilib chaqirsam bo'ladi? Vaqtdan ancha kech bo'lib qoldi. Odatda taksilar bu yerga bu vaqtda kelmaydi. Xohlasangiz, uyga kirib turishingiz mumkin. Yo, rahmat. Bir amallab yetib olarman. Mayli, yaxshi yetib oling. Rahmat. Shu yetmay turuvdi. Zaryadi ham o'chyapti. Uf, keta olmayman shekilli. Nima qilsam ekan? Buncha qo'rqinchli bu ko'cha. Rasiz sovqotib ketdim. Uyizda biroz isinvasam. Keyin telefonim ham zaryadi tugab qoldi. Shunga zaryadkaga qo'yib olsam, qarshi emasmisiz? Mayli. Keling, kiring. Keling, kelavering. Birato'la sinib olasiz. Rahmat. Keling. Marhamat, bu yerga. Keling, kelavering. O'tiring. Qorningiz ochmi? Yo, rahmat. Menimcha, bugun qolganingiz ma'qul. Siz nargi xonada yotaverasiz. Eshikni bemalol ichkaridan qulflab olsangiz bo'ladi. Ertaga ertalab bo'lsa, bemalol ketib berishingiz mumkin. Bilmasam. Sovqotib ketibsiz-a. Hozir men sizga issiq choy damlab beraman. Qani? Marhamat, oling. Rahmat. Siz birozingiz yashaysizmi? Ha, hozircha. Uyimdagilar chet elda.
keyinroq kelishadi. Yaxshi. Siz bo'lmasa bemalol o'tiravering. Men sizga xona istayarlab beraman. Keling, kiravering. Mana shu xona. Bemalol dam olsangiz bo'ladi. Xohlasangiz, eshikni ichkaridan qulflab oling. Agar nimadir kerak bo'lsa, menga ayting. Xo'p, rahmat. Mayli, yaxshi dam oling. Shirin, shu uy manzilni bergandi-ku? Qiziq. U qayerga ketgan bo'lishi mumkin? Tushunmadim. Zaryadkaga qo'yish kerak. Baqirga ovoz eshitildi. Tinchlikmi? Nimaga? Yo'q. Hammasi joyida. Yomon tush ko'ribman shekilli. Shunga cho'chib uyg'onib ketdim. Mayli, yaxshi dam oling. Qurib ketsin, suv ham qolmabdi. Nimalar bo'lyapti o'zi?
Zarya tamam yaptı bu. Uzur, cho'chitib yubordim. Nima qilyapsiz? Haligi chanqab ketgandim. Suv olishga kirgandim. Keling, mana bu yerga o'tiring. Keling. Hozir. Oling, mana buni ichib oling. Rahmat. Haligi uyda g'alati ovozlar eshitildi. Kimdir yurgandek bo'ldimi? Siz eshitdingizmi? Yo'q. Sizga shunaqa tuyulgandir balki. Menimcha, begona joyda uxlayotganingiz uchun shunaqa bo'layotgandir. Balki. O'zi shaharga nima ish bilan kelgandingiz? Ingliz tilini o'rganmoqchiman. IELTS uchun o'quv kursiga keldim. Ha, yaxshi. Hozir til o'rganish talab qilinyapti. To'g'ri. Hatto o'z tilimizni bilmasak ham, ingliz tilini bilsak bo'ldi. Tentaklik. O'zbekcha yozolmaydigan chala savodlar ko'payib ketyapti. Bu tashvishli bo'lmay qoldi. To'g'ri. Chet tilni o'rganganlar esa bu mamlakatdan ketmoqchi. Balkim. Mayli, unda siz ham domola qoling, bezita qildim. Yo, mayli, hech qisi yo'q. Mayli bo'lmasa. Yaxshi dam oling. Mayli. Alo. Alo. Yigitali, yaxshimisan? Ishxonamga kela olasanmi? Signalizatsiya buzilib qopti. Seni esing joydami? Soatga qaragin, nechi bo'ldi? Hay, ertalab bo'lsin, borib ko'rib beraman. Halqa beraman. Yo'q. Avvalgi safargisini halqa bermagandingku. Ha, endi halqa beraman. Iltimos kelgan. Xo'jayin bilsa kallam ketadi. Ha, bo'pti. Hozir boraman. Xo'p, rahmat. Qayerga ketdi?
juda shubhali yigit ekan. Tezroq tong yota qolsaydi. Bu uydan tezroq ketkim kelyapti. Yo'q, hozir chiqib ketsammikin? Voy. Mana shu emasmi? Hammaga salom. Hozir men sizlarga yeng yo'g'on uyimizni ko'rsataman. Tam. Mana bu hovlimiz. Bu yer esa yer to'la. Biroz qo'rqinchli. Bu shirinni ko'ylagi-ku. Demak, bu aniq shirinniki. Unda aniq yigit nega meni aldadi?
Demek ular birbirini tanırken. Kanakası ge. Yigitali onu tanımayma bilmayma degendi ko. Nege yok olup kaldı. Negedir hamasi şüphali. Bu yerde bir sır bor. Şirin bir hafta oldun bu yerde bo'lgan. Şu yerde ulaga tushgan bo'lishi mumkin. U qayerdaligini aniqlashim kerak. Assalomu alaykum. Qalaysiz? Yaxshi keldingizmi? Charchamayapsizmi? Kiring uyga. Uyni ko'rsataman sizga. Mayli. Kiring. Qalay, yoqdimi sizga? Uylar ancha katta ekan. Rostdanmi? Ha, katta. Dadam bilan oyim Moskvaga ketishdi. Yana ishlab kelishsa, mashina olamiz. Bor pulimizga hozircha shu uyni sotib oldik. Yaxshi, buyursin. Sizga yoqdimi? Judayam yoqdi. Bilasanmi, Shirin? Sen judayam baxtli qizsan. Nega? Ota-onang bor. Menda yigiting bor. Yo'g'i. Sizdami? Kim telefon qilyapti? Ahamiyat bermang. Haligi dugonam, Zuhra. O'sha telefon qilyapti. Nimaga gaplashmay qizil bosib qo'yding? Keyin gaplasharman. Sizga uyni ko'rsatmoqchiman-ku axir. Yuring ichkariga. Ikkita jiyanim kelgan. Ko'rsataman sizga, yuring. Yuring, yuring. Kiring. Marhamat. Rahmat. Qilganingiz? Nega meni boylab qo'ydingiz? Yeching qo'limmi? O'zingni bosib ol. Xoliqmi? Siz kimsiz o'zi? Shirinni tanimayman deb meni aldadingiz. Uni tanirkansiz. Ikkovingiz birga tushgan rasmlarni ko'rdim. Siz kimsiz o'zi? Menmi? Uni yigitman. Yigitdi? Hmm. Unda Shirin qani? Qayerda u? Nega uni uyiga kirib olding? Bu Shirinni uyi, to'g'rimi? Qo'limni yech! Bo'lmasa hozir o'zim borcha baqiraman! Baqiraver. Seni baribir hech kim eshitmaydi. Bu yer to'la. Uni devorlar betondan. Ovozing baribir tashqariga chiqmaydi. Maqsading nima o'zi? Jim bo'l. Men hozir kelaman. To'xta! Qayerga ketyapsan? Yech qo'limni, yech! Kim bor? Yordam beringlar!
Shirin bilan o'rtalaringda nima bo'lgan? Iltimos hammasini ayt. Uni qayerdaligini bilasan, ha? Men Instagramda ko'rdim. U xuddi shu hovlini videoga olgan. Rasmlar ham bor. Ana burchakdagi paketdan seni rasming chiqdi. Do'konim qayerda? Shirin. Sen oyoqlaring tagida. Nima? Ey. Men uni o'ldirib, shu yer to'la tagiga ko'm tashadim. Nima? Qotil! Nima uchun buni qilding? Nima uchun? Chunki menga xiyonat qildi. Tushunyapsanmi? Menga xiyonat qildi. Bizni muhabbatimizga xiyonat qildi. Nima keldingiz? Nima qo'ng'iroqlarimga javob bermayapsan? Muammolarim ko'payib ketdi. Uyim olda tur, men keting. Shoshma. Menga qara. Sen bilan gaplasha olmasak bo'lmaydi. Hoziroq. Siz bilan gaplashadigan gapim yo'q. Nima uchun bunday qilyapsan? Senga nima bo'lyapti o'zi? Oldin sizni sevaman deb kuniga 3-4 mahal SMS yozarding. Xabar olib turarding. Endi esa borgan sari uzoqlashib ketyapsan. Nima bo'ldi, ayt. Hech narsa bo'lgan yo'q. To'xta. To'xta, hali gapim tugagani yo'q. Ay. Kim bilan uchrashib yuribsan, to'g'risini ayt. Hech kim bilan. Chiqing uyimdan. Menga haqiqatni aytmaguningcha hech qayerga ketmayman. Kim bilan uchrashyapsan, to'g'risini ayt. Kimligini aytaymi? Bahrom. Kim u Bahrom? Meni boshlig'im. Biznesmen, boyvachcha inson. Sizda nima bor? Quruq savlat. Cho'ntagingizda 50 ming so'm ham yo'q. Bahrom esa boy. Men uni firmasiga ishga kirdim. Xullas, u bilan yaqin aloqadamiz. Tushunarlimi? Nima deding? Sen nimaga shunchalik o'zgarib ketding? Shu gaplarni sen aytayapsanmi? Ha. Men gapiryapman. Bugundan boshlab oramiz ochiq. Endi oramizda hech qanday rishta yo'q. Keting. Shirin, sen hammasini shunchaki tashib keta olmaysan. Menga qashshoq muhabbatni keragi yo'q. Shirin, men seni sevaman. Sen uchun hamma narsaga tayyorman. Faqat mendan yuz o'g'irma. Meni tashab ketma. Qo'y yuboring, hozir militsiya chaqiraman. Keting bu yerdan. Sendan buni kutmagandim. Sen men uchun hech kimsan, bildingmi? To'xta! Menga qara. Nimaga bunday qilding? Nimaga? Nimaga? Nimaga bunday qilding? Ayt, nimaga? Shirin? Ey, senga nima bo'ldi? Ko'zingni och, Shirin. Shirin? Thank you.
Ana shunda o'zimni boshqara olmay qoldim. Bunday bo'lishini kutmagandim. Telba, qotil, sen qotilsan. Ha, qotilman. Qo'lim qonga belandi. Lekin bunday bo'lishini istamagandim. Endi sen ham meni kechir. Seni ham o'ldirishim kerak. Nima deding? Esingni yedingmi? Sen jinoyatga guvoh bo'lding. Endi men seni ham o'ldirishim kerak. Bo'lmasa boshqalarga aytib berishim mumkin. Men o'ldirmay, iltimos. Men hech kimga aytmayman, ishon. Hammasi sir bo'lib qoladi. Hech kimga aytmayman sen haqingda. Bunday qilma, iltimos sendan. İltimos, unday qilma. Shoshma. Men seni telefonimga videoga olib olganman. Telegramdan Shirinning ota-onasiga yuborib qo'yganman. Agar uni o'chirmasam, seni shu yerda yashayotganingni bilib qolishadi. Telefonimni, parolni faqat o'zim bilaman. Telegramga kirib xabarni o'chirib tashlashim kerak. Meni o'ldirsang, xabarni o'chira olmaysan. Tulki. Telefoning qayerda? Tepada. Yaxshi. Parola necha? Militsiyami bu? Tez yetib keling. Bu yerda jinoyat bo'lgan. Manzil. Kelis 17-uy. Tezroq keling. Shirin. Dugonajon. Ne bunday bo'ldi?